Assalomu alaykum do'stlar. Shaxmat olami kanaliga xush kelibsiz. Bugungi video roligimda sizlarga jahon chempionining Magnus Carlsenning hamda jahon chempionlik taxtiga yana bir kuchli nomzodlardan bittasi Fabiano Caruana amerikalik shaxmatchisini o'kalasi o'rtasida bo'lib o'tgan partiyani ko'rib o'tishga qaror qildim. Bu partiya juda ham qisqa partiya bo'lgan, lekin juda ham qiziqarli va bu partiya davomida 11 ta yurishdan iborat. Ve 11 yurishda 2800 reytingga ega bo'lgan shaxmatchi, ya'ni o'sha Fabiano Caruana juda ham qo'pol xatoga yo'l qo'ydi va mag'lubiyatini tan olishga majbur bo'ladi. Demak, partiya albatta blitz vaqti bilan o'tgan, kontrol bilan, chunki bunaqa kuchli reytingga ega bo'lgan grossmeysterni albatta 11 yurishda mag'lubiyatga uchrashish shunchaki mumkin emas. Demak, Magnus Carlsen oq figuralar bilan bu partiyada harakat qildi va o'z yurishini, partiyaning birinchi yurishini D4 bilan boshlab berdi. Qoralar E6 bilan javob berishmoqda. E4 hamda D5 fransuzcha himoya bilan himoyaga o'z xohishini qaratdi bu partiyada Fabiano Caruana va Magnus Carlsen noodatiy uslubni tanlamoqda, ya'ni o'sha debyut qoidalaridan sal o'zgartirgan holda o'z o'yinini davom etmoqda. Otni D2 yurmoqda Magnus Carlsen va C5 yurishi bilan o'sha markazni piyodalarni o'z qo'liga olishga harakat qilmoqda Fabiano Caruana. Va Magnus Carlsen o'z otini F3ga yurmoqda va D4dagi piyodani olgandan keyin o'z oti bilan olish bilan javob bermoqda Magnus va o'z otini F6ga olib chiqmoqda Caruana va Magnus ham D5dagi piyodani olib qoralarga javob bermoqda va olingan piyodani qayta olish ferz bilan olmoqda Fabiano Caruana. Juda ham tan olish kerak, juda ham mas'uliyatli, kuchli bo'lgan yurishlardan bittasi, lekin Magnus Carlsen o'zini yo'qotmayapti va albatta kuchli yurishlardan bittasi bilan javob bermoqda. Bu albatta otni B5ga yurmoqda. Bu yurishdan maqsad albatta mana bu C7 polyasiga o'z otimizni qo'yib, mana bu shohga hamda ferzga yo'lka e'lon qilish bo'ladi. O'shaning uchun Fabiano Caruana darhol o'z otini A6ga yurib, mana bu C7 polyasini o'z qo'l ostiga olmoqda. Keyingi yurish albatta C3ga yurmoqda Magnus Carlsen, sababi mana bu ferzni juda ko'p narsaga xalaqit berayotgani, misol uchun mana bu filni o'yinga olib chiqishni o'zi qiyin bo'layotgani sababi mana bu G2dagi piyoda himoyasi qolib ketmoqchi, bunga hozir ferz qarab turibdi, yoki bo'lmasam otini olib qochadigan bo'lsa filni rivojlantirish maqsadida mana bu qora ferz oqlarning ferzini, Magnusning ferzini oladi va oqlar rokirovka qilish huquqidan mahrum bo'ladi. O'shaning uchun darhol ferzga hujum qilmoqda Magnus Carlsen va Fabiano Caruana o'z ferzini B8ga olib qochmoqda. Magnus Carlsen biroz o'ylagandan so'ng A3 yurishini tanlamoqda. Bu juda ham funksiyaga ko'p bo'lgan yurishlardan bittasi. Sababi mana bu juda ham muhim bo'lgan polya B4 polyasini o'z qo'liga olmoqda Magnus. Ko'rib turganingizdek mana bu fil hozir A6dagi otga qarab turibdi, chunki piyodani ya'ni o'sha tuzilishini buzish maqsadida. Va fil ham keyinchalik mana bu juda ham o'ziga qulay bo'lgan otni svyazka qilish huquqidan mahrum bo'lmoqda, sababi mana bu piyoda turgani sababli. O'shaning uchun bu yurish tanlandi va Magnus A3 yurishini tugagandan keyin Fabiano Caruana unchalik ham kuchli yurish qilmayapti va o'z filini E7ga yurishga qaror qildi. Maqsad o'sha qisqa rokirovkaga o'tish bo'ladi. Magnus Carlsen yana bir kuchli yurish bilan javob bermoqda va ko'rib turganingizdek ferz hozir hamda oq yo'lakli fil mana bu ferzli qanotni hozir shunchaki hujum qilishmoqda va ko'rib turganingizdek fil bilan hozir olgandan keyin Magnus Carlsen oq qoralarning otini mana bu piyoda bilan olish mumkin emas, sababi mana bu oqlarning ferzi, Magnusning ferzi mana bu A8da turgan ruhni oladi va ruh hozir shunchaki himoyasiz turibdi, o'shaning uchun olish mumkin emas. Darhol otni olib qochish kerak edi Fabiano Caruana, yoki bo'lmasam oddiy bo'lgan yurish o'z oq yo'lakli filini D7ga yurish kerak bo'ladi, sababi mana bu ferz bilan hamda ruhni bir biriga bog'lash hisoblanadi va endi ruh hozir himoyasiz
holda emas. Va taxminan yurish misol uchun Magnus bilan piyodani oladigan bo'lsa, B7dagi qoralar C5ga yurib, ferzni orqaga haydash mumkin bo'lar edi va yana orqaga ferz F3 misol uchun shunaqa ko'rinishda davom etishi mumkin edi partiya. Lekin o'sha kuni Fabiano Caruanaga balkim nastroy yaxshi emasdir yoki tayyorgarligi yaxshi emasdir. Bilmadim nima bo'ldi, lekin bunaqa kuchli granata reytingiga bo'lgan Grassmeister juda ham qo'pol xatoga yo'l qo'ydi. Hala bu qisqa rokirovka qildi. Albatta mana bu boyagi ko'rib turganingizdek zarbani Fabiano Caruana shunchaki ko'rmadi. Ko'rgan bo'lgani darhol bu xavfni bartaraf etgan bo'lardi. Albatta Magnus bu narsadan unumli foydalanishdi. Darhol o'zo fili bilan A6dagi otni urmoqda va mana bu vaziyatga kelganda Fabiano Caruana mag'lubiyatini tan olishga shunchaki majbur bo'lmoqda. 11-chi yurishni o'zidayoq Fabiano Caruana figurasiz qolib ketmoqda va barchani jahon chempioniga qarshi davom ettirishdan shunchaki foydasi yo'q deb o'yladi. Shuning uchun 11 yurishda Magnus Carlsen g'alabani ilib ketmoqda va bu partiya o'sha ikki shaxmatchi o'rtasidagi eng qisqa partiya hisoblanadi. O'ylaymanki video ma'qul keldi do'stlar va qiziqarli partiya deb hisobladim. Shuning uchun buni ham o'z kanalimga qo'yishga qaror qildim. Agar video yoqqan bo'lsa, albatta o'z laykingizni va kanalga obuna bo'lishni yodingizdan chiqarmang. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Kelasi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.